Hello hammaga do'stlar, bugun sizlar bilan biza boy va kambag'al olamiz. 3 ta qism bo'ladi hammasi bo'lib, lekin biza bo'lib chiqarib yuboramiz. Bu yangi kanal bo'lganligi uchun подписка bosib qo'yinglar. Shunda biz aktivimiz ko'tarilib, bundan zo'r videolar olib chiqaramiz. Albatta bu Minecraftning eng oxirgi versiyasi emas. Lekin olishga harakat qildik. O'zlaring baho berib, likechalar bang'ilab tashlaysizlar degan umiddamiz. Unday bo'lsa, o'yinni boshladik. Bizni skilllarimiz nimagadir yo'q, lekin keyingi o'yindan, ya'ni bu 3 ta qismdan tashqari, boshqacha video olganimizda skilllarni qo'shishga harakat qilaman. Gapir endi. Salom hammaga do'stlar, bugun boy va kambag'al o'yinini o'ynaymiz. Ya'ni Minecraftda boy va kambag'al. Iborat bu o'yin. Unda nima qilamiz? Uxlaymiz. Joker barker. Uxla. Tak, biz iloji boricha har bir qismda 30 minutdan olishga harakat qilamiz, to'g'rimi? Chunki mana bu yerda u sovg'a qilgan narsalar bor. Bola meni uyimda. O't o'sib ketibdi, uyning oldida qara. O'tni qo'ylarga. O, basseynda cho'milish kerak. O'lasiz. Qaramayap turgan paytda sizga. Woohoo! Bayka, sen nimaga basseynda cho'milyapsan? O'zi mana men tepaga chiqib olsak ushlanmaydi, sekin tepaga chiqib olamiz. Chiqamayman-da, mana tushib ketdim. Qani, u pastda bu garangsirab, dovdirab yurgan paytda biz sekingina orqavachasiga sar. Yo, jonimni ketib qisardi-ku bu. Nima bu, soxtami bu? Boring cho'milib kel. Sakradik. Uhu, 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 sakranib qoldim. Ya, endi tushib ketishga bolavam. Ketdik cho'milamiz. Qotib qolyaptimi bu? Tomosha qilib o'tiribman-da. Davay. Chiqdik. Kim birinchi chiqish? Men birinchi chiqdim. Men tushib ketdim. Voy, ey, nimaga bu? Men jonim ketyapti-ku, buni ustiga tushaman desam. Siz meni hali o'ldirmoqchimisiz? Siz niyatingiz shumi? Undan maytdan shunday qilib turib, Yo! Tushib qo'ygan yaxshi-yu. Tepada sakrab baloman. Bala. Yomg'ir. O, yomg'ir yog'yapti. Uyga surish kerak. Uyga surish kerak. Hozir mana bu boyning uyiga kirib olamiz. Va u bitta oltinli yo'llar bor ekan. Bitta rasvo bo'lib ketganmi? Oyoqni qoqamiz mana shu yerga. Qoqil. Kelmayaptimi o'zi? Ketdimmi uyimga? Bo'pti. Yaxshi bo'ladi. Mana meni rasvo bo'lib ketgan uyim, rasvo bo'lib uxlash kerak bunaqa joyda uxla. Uxladim, короче, men. Uxladim men ham. O, yomg'ir. Bitta uxlab tursa yomg'ir tinar ekan. Mana bu yerda meni tosh zavodmi, konmi, ana shunaqa deyiladi. Kirka bormi? Bor kirka. Sehrlangan, anavi nima deydi? Esimdan chiqib qoldi. Sehrlangan anavi kamonni men anavi skeletdan olganman. O'shandagi kamonni o'ldirib tashlaganman. Ye menga. Ha, mana. Menga Pishmagan go'shtlarni qo'yib tashlayapman. Menga birorta ish bormi qilgan? Ha, sizga ishim bor. Вообще xunuk bo'lib turibdi. Gullar-ku bular. Gullar deyam-da. Esimdan boyma. Xullas do'stlar, men bir narsa qilib, bir balolar qilib, naqd bir kunimni sarflab mana bu narsalarga erishdim. Mana musurlarga erishdim, musurlarga. Mana bu yerlardan qolib ketdi 2-3tasi. Men shularni orqasidan pul olib kunimni yashab yuribman. Mana bu yerda musur tashlaydigan ozgina qoldi. Musur. Mana shu yerga musurlarni tashlaymiz. Mana. O'zi bular kerak uni tashlayveraylikchi. Mana bu nima? Buni ham tashlayveramiz. Kerak narsa. Lekin mana bu tosh bilan kirka kerak. Menga endi pulimni bering, bo'ling. Tovuqchani qaranglar. Pulim berasizmi? Ha, Taq taq taq. Ya, uzr. Taq taq taq. Kiring. O, meni ish haqim. Rahmat, xayr. Men ketdim uyimga, yemakdan qolib ketibdi. Ol buni. Uxlang. Qorong'i tushdi birpasda. Mana bu yerda men o'zimga kerakli narsalarni yasab olaman, ya'ni olmosdan branya, unda nezeritli branya bor. Nezeritli branya, u o'sha qimmat. Men esa olmosdan ham kiyimim bo'lsa yetadi. Men ham uxlayman. O, mazza bo'ldi. Meni Mazza uxladim. Mani uyimga nima kerak ayting? Bu yerda u bergan go'shtlar turibdi. Atiga tuz takkina. Mana shu eshikka chiqsam, monetlarda daraxt ko'payib ketibdi-da. Qarang, Joker. Men mana bu yerda daraxt Joker, daraxtlarni olib tashlang. 2 stak pul beraman. 2 stak olmosmi, zumradmi? Oltin. Oltin. Men oltinga bu yerning yarmini ko'la beraman. 2 stagiga. 2 Chunki stak olmos bo'lsa, olmos beraman. Ha, olmosmi? Olmos bo'lsa men bu yerni kavlash tugul yerini ham to'g'rilab qo'yaman. Faqat menga hozir bu yerda cho'pchalar kerak. Chunki men hozir cho'pchalardan o'zimga narsalarni yasab olaman. Ya'ni bu yerda menga qilich, kirka va o'zbekchasiga qilich yasamabman. Mana qilich. Qilich, kirka, topor. Toporni o'zbekchasi menimcha bolta bo'lsa kerak-a? Ha. Toporni o'zbekchasi bolta. Mana bularni joyiga qo'yib qo'yamiz. Endi qoching, meni uyimda balo bormi? Boring uyingizga. Undan ko'ra mana bu daraxtlarni chopib sizga men daraxtini olib borishim kerakmi? Yo'q, o'zingizga. O'zimga bo'lsa men bu daraxtlarni albatta chopib olaman. Faqat videoni tezlashtirib yuborishimga to'g'ri keladi. Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, got to move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. Ha. Borib turganda sekin basseynga borib cho'milib kelish kerak. Tezlash, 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 cho'milamiz, cho'milamiz. Ah, cho'milamiz, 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 cho'milamiz. Woohoo! Qani cho'milib kelaychi. Kelyapti yashirin. Ya, sen nima Qoch, qilyapsan? qoch, Bor qoch, qoch, daraxtingga. qoch, qoch. Daraxtingga. Qoch, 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 qoch. Daraxtingni bo'z. Tezroq bo'l. Pulingni olasanmi? Qil tezroq. Yo, meni orqamdan kelibdi bu. Meni bu Akaga yerda. Qarasan, sen uch Ah, qoch, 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 qoch. Qoch, qoch, Baka deyapman. Qoch. Sen meni basseynga tushadigan bo'lib qolding hali. Puli zumrad. Voh, Bersang keyin qani u? Ruhga o'xshaydi, qani? Orqamdan kelib turgandi. Yo'q ekan. Topolmayapti. Yuribdi. Ya, Topaman kelyapti. hozir. Qani, sekin qaraylikchi. Yo'q, tushgan. Uyni oldida aylanib yursam keyin topaman uni. Iye, chiqyapti. Ay, ko'rib Men qoldi, aylanib ko'rib yuribman qoldi. ekan. Bakaga, Ko'rib qoldi. bakaga nima? Mana, mana, mana. Va, qoch, qoch, baka. Qoch bu yerdan. Ye, ko'rmay qolgandi ya. Qaytadan ham ko'ziga tushib qoldi man buni. Yaxshi. Daraxtingni chop. Signalizatsiya qo'yib qo'ygan ekan uyni oldiga, ko'rib qolmasa bo'ldi, mana shu yerda o'tiraman. Qani. E, menga ham deraza berasizmi? Meni uyimni qarang. Ahvolini. To'rtburchak katakcha bo'lib yotibdi-ku. Siz uyingizni qarang, hashamatli. Pulni o'rniga. Pulni o'rniga senga mayli oyna beraman. Bo'laveradi. Iya, oyna bo'lmaydi-ku. Oyna arzon-ku. Bitta yoniga bir nima qo'shib beraman. Zumrad. Bir stakmi? Ha. Men oldinga kelgin. Men hali ishim bo'lmadim-ku. Ha, bo'pti, qilib qo'y, keyin beraman. Qilib olgin. Я ем головы на завтрак, не думая о завтра. Трэпим на квадратах, кто здесь главный по Майнкрафту? Я ем головы на завтрак, не думая о завтра. Трэпим на квадратах, кто здесь главный по Майнкрафту? Майнкрафт, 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 Майнкрафт. Все шикарно, все красиво, когда квадратный. Oyna qo'yib qo'yaman. Yo, kerak emas. Meni uyimga tegmang. Meni uyimga tegmang, meni uyimga. Bo'pti, yuqoriga. Tegmang meni. Uyimga. Men Taq, taq, taq. Kiring. Eshik ochma, yo'qol. Yo, o'zimni eshigimni ham. Ha, bo'pti, kel, beraman oyna. Mana meni eshigim. O'zing qilib olaman. Mana. Osongina. O'zim tekshirib olaman ama. Voy, turibdi-yu. Ye, bular daraxt emas, bular barglari. Mana ular ham daraxt emas, bular chirigan barglar, ya'ni qurib ketgan barglar bor-ku, shunaqa daraxt. Shularni yo'qotib. A, bular keyinchalik yo'qolib ketaversa kerak. Yo'q, yo'qotib oling. Menga hozir o'zim buzay bu yoq. Ye, men polizimga ham qarab qo'yishim kerak. Polizim va poli o'tlari o'sib ketibdi-ku meni poli. Ye, Buni olib ye, meni nimadir polizimda o'tlar o'sib ketibdi. Mana bularni olib tashlashimiz kerak. Bu siz Ey, chaqma. O'ldirish kerak bularni. Qayerdan keldi bular? Yordamga boraymi? Yo'q, kerak emas yordam. Men bularni o'zim tinchitdim. Faqat menga sut bo'lganda yaxshi bo'lardi-ku. No, men bu yerda sut yo'q-da. Mana meni polizim. Men hozir o'zimni nima deydi, sabzavotlarni yetishtirdim. Meni bog'im ham bor, sizda bog' yo'q-ku. Sizda basseyn bor, menda yo'q lekin basseyn. Menda ham basseyn bo'lganda zo'r bo'lardi. Bo'pti. Sizga men basseyn qurishda yordam beraman. Siz menga poliz, nima deydi? Poliz qurishga yordam beraman. Ya, kerak emas. Sizga ikki стак zumrad beraman. Ya, hech qachon. Bu polizni qurish uchun ancha vaqt kerak bo'ladi, keyin ancha narsalar kerak bo'ladi. Sizda esa bunga mablag' yetsa ham blokingiz yetmaydi. Mana meni polizim yangi endi ochilyapti, sabzilar. Menga sabzi bering. Mana o'zimni polizimdan bo'lgan Men sizga pulingizni to'lashim kerak edi. Mana sabzilar. Jo'ker, men sizga pulingizni to'lashim kerak edi deyapman. Menga Siz pulimni bering, meni mana bu yerda sabzi qolib ketdi. Mayli, Yuring, yemasangiz. Mana mol kirib oladi hozir. Sigirmi? Sigirdi. Sigir bizga nima beradi? Sut beradi. Balki. Lekin bor. Sizga zumrad Yosh bola aka. bermoqchi edimi? Yo'q. Uzib A, ochdim. A, bo'lmani yopdim. Oy. Rahmat kattakon. Qarang, mana bu narsalar bor-ku. Shularni ham bitta Yo'q, bermayman. Endi qiy. Endi buni osonlikcha yo'li bor-ku mana. Qarang. Gilamni men adashib olib qo'yibman, uzr. Lekin 3 ta gilam menga qayerdan keldi bilmayman. Mana qarang. Mana bu eshik tagini olamiz. Va bu yerga mana bundan qo'yamiz. Hali sariq tugmachangiz bor-ku, o'shani bering, menga bering. Qo'lingizda turibdi-ku, o'sha sariqni bering. Bering. Oy. Rahmat. Hozir men sizga buni mana bunday qilsangiz ochiladi-ku shu eshik. Oldiga kelsangiz ochiladi shu eshik. Mana. Opa. Bu yerga qo'yib bo'lmas ekan. Mana. Mana osonlikcha. Chiqib ko'ring eshikka. Chiqmayman. Ko'ring. Chiqmayman, sizga pulingizni to'lashim kerak. Oyna berdim. Endi bor keling, Joker. Sizga pul to'lashim kerak edi. Qarang, Yo, ertaga qarang, qo'shib qarang, beraman. qarang. Yo, menga pul kerak hozir. Hozir kerak. Bo'pti, oy. To'xtang. Ya bu mayli, ketdik men. Oyna qo'shib berdim, ha, yo'qolganga. Men uxlayman. Uyqum keldi. Va eshikni yopamiz va uxlaymiz maza qilib. Oh. Bunaqa uyqudan keyin men boy bo'ldim do'stlar, ancha meni ishlarim yurishib boy bo'lib ketdim. Mana bu boy opani sharofati bilan. Nimaga bu 59? Mayli. Siz nima qilib qo'ydingiz eshigimni? Men o'zim ham ocholmayapman. Mayli. Ketdik, Mana ochamiz. hozir Rahmat lekin. uyimizni oyna qo'yamiz uyimizga cho'tki qilib. Uyimizni pastligi shu yomonda, lekin uyimiz bu oylar. Sizga men nima dedim? Chalash qilmang dedim, ha? Endi o'zim qilishim kerakmi, boy opa bu? Siz o'zingiz qiling. Barcha qiling, yo. Ya derazalar qo'yyapti boy opaga, boy akaga o'xshab. Mana man chotki uy bo'ldi. Mana yura boylardan farqi yo'q o'zi aslida mana. Boy, mana chala ishlaringizni bitiring. Qanaqa chala ish? Mana chala ishlaringizni mana bu qarang. Men bo'yim yetyapti shunga. Sizni bo'yingiz yetmayaptimi? Men bo'yim pastda. Lekin mana bu daraxtlar o'zidan o'zi yo'qolib ketadi hali. Mana bu yerda maytdagilar yo'qolib ketgan-ku. Sekin sekin do'stlar hozir borib uni aldab, orqamdan kelyapti. Basseynga tushib ketamiz deyotgandim. Makiyaj. Yana qochyapsizmi? Lekin olamiz. Ko'rmaydi. Ko'rib qoldi. Qoch! Qoch, qoch. Qoch. Aka dedim. Sen qochib meni haligida aldab o'ldirib ketding, ha? Keng qilasizmi, keng? To'xtang, to'xtang. Men to'xtang. Men narsa nima bo'lay? Boltami, qilichmi? Duo. Mana, mana. Nezeritlikdan uncha o'q o'tmaydi-da. Meni bir stak daraxtim bor, kerak emasmi sizga? Yo'q, kerak emas. E, bo'ldi, bo'ldi, o'lib qolaman, qoch. Keng. O'lib qolaman axir. Men bilan kuchayman, a? Давай, men Meni oldimga kelmay kuyib qolasiz. Qochinglar. Siz yana Boy. chekka chiqib ketyapsizmi? Iye, o'zim chiqalyapman. O'laman hozir. O'ladi, o'ladi. O'laman hozir. Hozir bu opani qiyratamiz. Keng, tepaga chiqmaysizmi? Hozirda. Siz meni faqat qiynayapsiz.